Mana biz yangi uyni ochyapmiz. Xo'sh, mana yangi uy joy oldik, olamiz. Hozir gaplashamiz. Mana to'xtadik. Gaplashadigan. Yaxshimisiz? Mana you homes. Mening uyim. Mana. Biz yangi uyimiz. Normalniymi? Hammaga yoqdim. Mening uyim mana shu yangi uy. Ko'rgansizlar, u uyimni sotdim-da. Bu u 500 kg borardim-u, o'sha 500 kgni sotdim, buni oldim yangi. Просто qimmat, shuning pul qo'shdik. Million millionlar. Keyin uni Abduzori ham chiqaraman, chiqaraman shu uyni.